Короче, я на слеге. Это первое баба, это самое мит. Бегим сколько кит. Короче, мама на кодама, и чача, пулю мы сана бюрми манде. И кен кот пулю рада колун деко про хардаем, кочу дем, чунки бера диян, ана кодарам чак колада, тосат там, шанчо, а ты леп кот пулю бюра манде. И сана магаман, хар колун дека сана койрум, койрум, и чите кетите. 3000 cha pul bor edi, yarmi so'm, yarmi dollar tipi mana shunaqa edi. Bugun keyin arendamni berib yuborishim kerak edi, magazinimkini boy qarayapman, bunda qarayapman sumkamda 400 dollar yo'q, dollardan so'mdan 5 million, 5 yarim million tipi mana shunaqa pul yo'q edi. Dedim, endi 200-300 ming bo'lsa menga bilinmasdi. Nima endi sal anaqaroq 1000 ga yaqin summa bo'lgani uchun boy dedim. Kimdir olib qo'yganmi ichidan, chunki bunda anaqa bu yerda 10 million aytilgan summa qilib qo'ydim, o'shaning ichidan olingandek. Hayronman qatta kim oldi nima endi 3-4 kun bo'ldi ana qilmaganimga hayronman вообще shu gap yo shunaqa qilar ham bor da ana kichkinaligingizda esingizda bo'lsa agar kichkinaligingizda mana qanday lyot marojni bo'lardi kesim turardi o'sha paytda o'shanaqa rassanaq edi-ku men endi organizmim immunitetim past bo'lgani uchun tez shamol berdim o'shaning uchun oyim yedirmas Kile bence, haber mastıla, haberin yok, haberin yegim ki attı sağ. Kim bir konuşunda rast yegim ki yani, adam mamnak kısmından mamtı da çünkü gidip kültür ardı be. O şundan misim, attı ki misim, o yem oşu lüptü op, kim koyanın sap koymayan adamlar çünkü gidip kayıt tebeliş mi diyor, şu bu yem ya, şu kişi neydim. O yem bilip koyalı, bilip koyalı dedi, ve işte iki de okulu singünce şuna kur geldi, ki onlar yığılab etudiler. Bolam, mama, shimisim sendan jalkamas yoki mana shu lyot sendan jalkamas deganda. Prosta bu o'g'irli, bu narsa juda yomon odat. Hech qachon unaqa ish qilmagan dedilar. Shu hech emaslar, yonimda pul tursa ham emaslar, qiynalgan paytlarda hayotda hech kim haqqiga unaqa xiyonat qilmaganman-da. Nu kak, mana shu qodimlar bor. O'ylab qarasam, hozir shu xarakterga kelguncha nechta o'xlab singan ekanlar. Oy, menga mana qadar deb berguncha hamma ichadi tanishlarim. Ichadi. Zo'r de xarakter zo'shi tilla deyshatdi. Aytaman ichimda, bilasizlar, nechta o'xlab singan bu tilla tarbiya, ikki tilla xarakterga kelguncha deyman-da. Mana shuna qilib bordi, lekin o'xlab yemagan, kalta yemagan-da. Yedirish kerak, shundan urish kerak, yaxshilab keyin aqli kiradi, shuni qishda qilmaydi. Mayli, insof bersa nima deyman boshqa. Ketgan ketdi.